Salom internet foydalanuvchilari, efirda InfoTime. Xitoyning Zhuzhou Electric lokomotiv kompaniyasi tomonidan o'zgacha tramvay ixtiro qilindi. Ushbu tramvay agar 30 soniya quvvatlansa, 5 km yo'lni 380 nafar yo'lovchi bilan bemalol bosib o'tadi. Har bir bekatga o'rnatilgan maxsus platforma unga yordam beradi. Bu ixtiro Xitoy iqtisodiyotiga juda katta bo'lgan foyda keltirishi kutilmoqda. Sony kompaniyasi tomonidan Xperia X Compact nomli smartfon ommaga taqdim etildi. 4.6 dyumli bu smartfonga 23 megapiksellik kamera o'rnatilgan. To'g'ri eshitdingiz, 23 megapiksellik kamera. Siz bu smartfon yordamida yanada sifatli surat va videolavhalar olishingiz uchun kompaniyani Sony XMORE matritsasi bilan avtofokus va RGBCE IR nomli ranglarni boyituvchi sensor bilan jihozladi. Boshqa texnik ma'lumotlarga kelsak, Qualcomm Snapdragon 650 protsessor, 3 GB tezkor xotira, 32 GB ichki xotira, 5 megapikselli old kamera va barmoq izingizni skanerlovchi funksiya bu smartfonni yanada boyitib turibdi. Bu smartfon jahon bozorida 499 AQSh dollariga baholanmoqda. Egiluvchan displeylar bir necha yillardan beri ko'pchiligimizning diqqat markazimizda bo'lib kelmoqda. Bularning safini nafaqat egiluvchan, balki kesiluvchan displeylar ham egalladi. Quloqlaringiz adashmadi. Kesiluvchi displey. Bu displey kesilgandan keyin ham ishlay olar ekan. Juda qiziqarli. Bu displey bo'laklarini siz avtomobilga, oynaga yoki binoga yopishtirishingiz mumkin. Bu esa bizga qanaqa foyda keltirishi sir tutilmoqda. Aroq, sirka, oyna tozalagich. Bu uch narsani bilmaydigan inson oramizda topilmasa kerak. Stanford universiteti olimlari tomonidan yangi pager ixtiro qilindi. Bu pager 0 va 1lardan voz kechib, ushbu uch unsur yordamida ishlaydi. Agar u orqali xabar jo'natilsa, u alkimiyoni ishga soladi. Kimyoviy moddalar esa pH sensorli saqlagichga o'tadi. Siz InfoTime'ni ko'rishdan, Big Creative'ni kuzatishdan to'xtamasangiz, bundan da ko'p va qiziqarli ma'lumotlarga ega bo'lasiz. Ko'rishguncha.